Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali ishqibozlari. Mana bugun 10-iyun 2025-yil hafta kuniga seshanba. Biz mana Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Bobur ko'chasida sizlarga chorva hayvonlarimizni videoga olib tashlayapmiz. Hayvonlarimiz 14 bosh. Bo'ylari 1 metr 5 santimetrdan 1 metr 15 santimetr 20 santimetrgacha. Mollarni yeb ichishi, sog'lig'i ishonarli darajada. Bular hammasi mollar sotuvda. Qiziqqanlar bo'lsa telefon raqamlarimiz, adreslarimiz beramiz, yozib qo'yamiz. Kelishgan holda dastavka xizmatlari bilan manzillarga yetkazib olib borib beramiz. Hozirda mollarimiz 14 bosh. Birinchi molimiz bo'yi 1 metr 5 santimetr. Qora ola. Narxi 12,5 million so'm cho'tib beramiz. Ikkinchi molimiz 1 metr 10 santimetr. Paroda buzi hammasi zotli mollar. Mana ko'rib turibsizlar. Buni narxi 14,5 million. Kami bor o'tib beramiz. Uchinchi molimiz bu ham ola qora. Buni bo'yi 1,13, 1,12 santimetr. Hop, narxi buniki ham 14,5 million o'tib beramiz. To'rtinchi molimiz qora, qirg'iz paroda, shved. Bo'yi 1,15 atrofida. Ishlari yaxshi, hamma mollarimizni sog'lom, ishonarli, ovqatlari, ratsioni. Mana ratsioni shu kepak, somon terit yegan ovqatlari hozir. Ventilyatorlar ishlab turibdi mollarga bir xilda. To'rtinchi molimiz 1,15 bo'yi. Narxini 15 milliondan o'tib beramiz. Beshinchi molimiz sariq qozoq paroda. Bo'ylari 1,15 plus, 1,20 pastda, 1,15 plus. Yeyishlari yaxshi buni ham mana ko'rib turibsizlar. 15,5 milliondan kamini o'tib beramiz. Keyingi molimiz o'zicha bo'yi 1,5 plus. 12,5 milliondan narxini o'tib beramiz. Keyingi molimiz 1,7 chiqadi, 1,10 pastida. Narxi buniki ham 12,5 million kami bor. Keyingi molimiz ola qora. Mana orqalari. Bo'yi 1,15 plus. Narxi 15 million kami bor. Keyingi molimiz buni ham bo'yi 1,10 atrofida. 1,10 plusga olaverasizlar akalar. Narxini 13 milliondan o'tib beramiz. Keyingi molimiz ola qora. Bo'yi 1,10 plusga olaverasizlar. 1,10 atrofida plus minus. Narxi 13,5 million xayron o'tib beramiz. Keyingi molimiz shved qirg'iz paroda. Bunaqadan ikkita yonma-yon turibdi. Ikkalovlarini ham bo'ylari 1,10 gacha, 1,5 dan yuqori, 1,10 dan past. Narxlarini aka 5 dan baland, 1.10 dan past. 12,5 milliondan qayrini qilib beramiz. Keyingi molimiz qora, bo'yi 1.20. 1.15 tepasida, 1.20 pastida. 15,5 million kami bor. Keyingi molimiz ham 1.15 dan past, 1.10 dan yuqori. 1.13, 14 chiqsa kerak. Buni ham narxini 14,5 milliondan o'tib beramiz. Jami 14 bosh mol bor hozir o'g'limizda. Telefon nomerlar 99lik 890 51 80. Ikkinchi raqamim 90lik 390 51 80. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar bemalol. Kelishtirib narxlarini yo'lida qilib, dostavka xizmatlari bilan manzilga yetkazib beramiz.